uch nafar norasida farzandi besh yashar omina olti yashar mahina va yetti yashar ziyoviddinni qasddan kanalga otib cho'ktirgan tojikistonning yovon tumanida istiqomat qiladigan parvina abdullayevaga nisbatan boshlangan mahkama dushanbeda poyoniga yetay deb qoldi davlat ayblovchisi suddan uch nafar farzandini qasddan o'ldirgan onaga o'n sakkiz yillik qamoq jazosi berilishini so'radi parvina abdullayevaning himoyachisi matluba bobojonovaning aytishicha sudning hukmi to'qqizinchi oktyabr kuni e'lon qilinadi biz sud hayatidan parvinaga kamroq jazo berilishini so'rayapmiz chunki u jinoyat sodir qilgan paytda o'zini bilmagan dedi advokat parvina abdullayeva sud jarayonida farzandlarining o'limida yolg'iz o'zi aybdor ekanligini tan oldi parvinaning aytishicha u erining boshqa ayol bilan aloqasi borligini sezib qolganidan so'ng dushanbega qochib kelgan va achchiq ustida bu jinoyatga qo'l urgan shunday qilib parvina abdullayeva tojikiston jinoyat kodeksining bir yuz to'rtinchi moddasining a va v qismi ya'ni qasddan ikki yoki undan ortiq odam o'ldirish bilan ayblanmoqda bu modda ayblanuvchiga o'n besh yildan yigirma besh yilgacha qamoq jazosi berilishini nazarda tutadi agar sud uning affekt holatida jinoyat sodir qilganini inobatga olsa u ikki yildan besh yilgacha ozodlikdan mahrum etilishi ham mumkin ammo parvina bilan o'n bir yil birga turmush qurgan eri zayniddin bobobekov boshqa ayol bilan yaqin munosabatda bo'lganini rad qiladi uning aytishicha xotinni rashk emas balki kichik farzandi besh yashar ominaning uzoq vaqt kasal bo'lganligi uni aql hushidan begona qilgan parvina abdullayeva joriy yilning beshinchi iyulida dushanbe shahridagi hissor kanaliga uch bolasini suvga otganidan <imitation> so'ng o'zini ham kanalga tashlagan biroq o'zi tirik qolgan va uch nafar farzandining jasadi esa ertasi kuni topilgan edi